tabii etibarımız tortadigan Eurolux 3 xonali yashashga tayyor Brisonda kvartirasi. Kvartira etibarımız tamomlandi. Qadimgi obunachilar shu kvartiraga qiziqadi bo'lsa, marhamat, aylanib obzorni tomosha qiling. Qanaqadir qolgan ma'lumotlarni yetkazaman. Kvartirada ochiq havoga chiqib, bir piyoladan kofe ichgani bo'lsin, ha. Qadrli obunachilar, yashash uchun tayyor bo'ling. 3 xona, 111 kvadrat, Eurolux sizni kutyapti. Qadrlarni kechiktirmaymiz. Bu kvartira e'londa ko'p turmasligi kerak. Ko'p tursa zang bosib qoladi. Shuning uchun zudlik bilan nima qilish kerak? Sotib olish kerak. Qadrli obunachilar, shu kvartiramiz 7-chi qavatda joylashgan. 9 qavatli ko'p qavatli uy. Namangan shahrining qoq markazi. Qayerda deysizmi? Namangan shahar Vokzal, Texnopark, savdo do'koni shunday orqasida joylashgan. Yangi olabilir domi 7-chi qavatda joylashgan. Lift ishlab turibdi. Zamonaviy ko'p qavatli yangi uy. To'liq pishirishda qurilgan. Sizning uyingizdagi xonadon. Qadrli obunachilar, kommunal tarmoqlarga keladigan bo'lsak, gaz, suv, svet, kanalizatsiya umuman muammo yo'q. Asosiy isitish tizimlari uchun zamonaviy turistik kotellar ham o'rnatilgan. Agar ushbu kvartiramiz sizga yoqqan bo'lsa, zudlik bilan mana bu qo'lim ostidagi telefon raqamlariga qo'ng'iroq qiling. Uy egalaridan bog'laning. Bu mana bunday shinamgina kvartirani egasiga aylaning va menga o'xshab mana bunday ochiq havoda o'tirasiz. Hurmatli obunachilar, sizlarni Abdurshid Namangan uylarida kutib qolamiz.